Salom do'stlar. Vertolyotlar yuklarni yetkazib berish, harbiy harakatlarda foydalanish va odamlarni qutqarish uchun eng samarali transport vositasi hisoblanadi. Undan tashqari, hujum quroli sifatida ham ishlatiladi. Birinchi paydo bo'lishi bilan, ya'ni Birinchi jahon urushi yillaridan to bizning davrimizgacha vertolyotlar harbiy kelishmovchiliklarda tengi yo'q qurol sifatida foydalanilgan. Vertolyotlarning asosiy maqsadlaridan biri quruqlikdagi kichik hajmdagi va qiyin topiladigan nishonlarni topishdan iborat. Shu bilan birga zamonaviy hujum vertolyotlari havodagi hamda suvdagi nishonlarni ham mahv etishga qodir. Paydo bo'lgan davrdanoq bu mashinalar barcha kelishmovchiliklarda ishlatilgan hamda olovli qo'llab-quvvatlash bo'yicha quruqlikdagi qo'shinlar ichidagi yagona samarali vosita sifatida o'zining qiymatini yo'qotganicha yo'q. Hozirgi kunda vertolyotlarning qaysi biri eng yaxshi ekanligini bizning bugungi videoyimizdan bilib olishingiz mumkin. E'tiboringizga dunyodagi eng zamonaviy va eng yaxshi hujum vertolyotlarini havola etamiz. Vertolyot Mi-24. Bu sovetlarning birinchi hujum vertolyoti bo'lib, 1971-yilda ishlab chiqarilgan hamda turli xil kelishmovchiliklarda faol ishtirok etgan. O'tgan davr mobaynida vertolyotning har xil turdagi 3,5 ming nusxasi ishlab chiqarilgan. Mi-24 vertolyoti AH-64 Apache'ning sovet analogi hisoblanadi. Lekin AH-64 ga nisbatan Mi-24 vertolyoti 8 kishigacha bo'lgan yo'lovchilarni sig'dira oladi. Hujum vertolyotining gorizontal uchish tezligi 335 km/soatni tashkil qiladi. Yana u har xil o'q otar va pushkali qurollar bilan qurollanishi mumkin. Bu esa uning o'zgartirilishiga bog'liq. Bundan tashqari, vertolyot havo-havo hamda havo-yer klassidagi turli xil raketalar, boshqaruvchisiz raketalar yoki turli xil portlovchi qurollar bilan ham jihozlanishi mumkin. Vertolyot Bell AH-1 Super Cobra. Bu Amerika armiyasining 2 motorli vertolyoti bo'lib, 1980-yillarning boshida yaratilgan. Vertolyotning kuchlanish qurilmasi 2 turbo General Electric T700G401 dan iborat bo'lib, ularning kuchlanishi har biri 1285 kilovattni tashkil qiladi. Uning maksimal tezligi soatiga 282 km/soatni tashkil qiladi. Bu vertolyot 22 mm 700 qo'shimcha o'q-doriga ega pushkalar va boshqariluvchi havo-havo va havo-yer raketalari bilan jihozlangan. Yana boshqariluvchisiz raketalar hamda bombalarga ham ega. Augusta A129 Mangusta. Augusta A129 Mangusta Italiyaning Augusta kompaniyasida ishlab chiqarilgan vertolyotdir. Bu G'arbiy Yevropada to'liq yaratilgan va ishlab chiqarilgan birinchi vertolyot hisoblanadi. Vistland Augusta T129 Attack uning o'zgartirilgan va mukammallashtirilgan ko'rinishi sanaladi. Ishlab chiqarilishi bilan esa Turkiyaning Turkish Aerospace Industries kompaniyasi shug'ullanmoqda. Vertolyotlarning maksimal tezligi 250 km/soatni tashkil qiladi. Vertolyotlar boshqaruvchili va boshqaruvchisiz raketalar. 7.62 mm hamda 12.7 mm yoki 20 mm polimotlar bilan jihozlangan. Shuningdek, Augusta Mangusta 2 turbo dvigatel Rolls-Royce GM2 1004D bilan jihozlangan. Ularning har birining quvvati 881 ot kuchiga teng. AH-1Z Viper. Amerikaning ushbu hujumchi vertolyoti Bell AH-1 Cobra asosida yaratilgan. U maxsus Amerika dengiz qo'shinlari uchun ishlab chiqarilgan. Bu vertolyot 4 tomonlama rator, mukammallashtirilgan avianoka hamda zamonaviy mo'ljalga olish uchun navigatsiya tizimiga ega. Ushbu zamonaviy vertolyot 2011-yilning fevral oyida foydalanishga topshirilgan. Uning eng maksimal tezligi soatiga 287 km/soatni tashkil qiladi. E'tibor berish kerakki, vertolyot 20 mm uch ustuvorli pushka bilan jihozlangan. Boshqaruvchili va boshqaruvchisiz raketalar hamda pushka konteynerlari ham mavjud. AH-1Z da 2 turbo dvigatellar General Electric T700G401S mavjud.
uning quvvati 1723 ot kuchiga teng. Eurocopter Tiger. Qarshingizda zamonaviy hujum vertolyoti. Bu vertolyot Fransiya va Germaniyaning Eurocopter kompaniyasi tomonidan 2002-yildan boshlab ishlab chiqarila boshlagan. Eurocopter Tigerdan Fransiya, Ispaniya, Germaniya va Avstriya armiyalari foydalanadi. Bu vertolyotni ishlab chiqarishda asosiy e'tibor uning yashirinligiga va chidamliligiga qaratilgan. Eurocopter zamonaviy izlab topuvchi komplekslar bilan jihozlangan bo'lib, u raketalarni izlab topadi va ekipaj a'zolarini ogohlantiradi. Eurocopter Tigerga 2 turbo dvigatel, MTU Rolls-Royce hamda MTR 390 o'rnatilgan. Quvvati 1285 ot kuchiga teng. Maksimal tezligi 280 km/soatni tashkil qiladi. Vertolyotda 30 mm pushka hamda boshqaruvchili va boshqaruvchisiz raketalar uchun joy va qo'shimcha zaxira o'q-dorilarga ega pulemyot bilan jihozlangan. Vertolyot Mi-28N. Bu vertolyot Mi-28 vertolyotining zamonaviylashtirilgan va mukammallashtirilgan varianti hisoblanadi. NATO'dagilar unga g'ururli nom, ya'ni Havik deb nom qo'yishgan. Uning ishlab chiqarilishi 1980-yillarda boshlangan. Foydalanishga faqatgina 2013-yilning oxirlarida topshirilgan. Mi-28N o'zining texnik tavsifnomalari hamda elektron jihozlanishi bilan juda ham noyob sanaladi. Mi-28N kunning istalgan vaqtida ham, har qanday ob-havo sharoitida ham harbiy harakatlarni bajara oladi. Vertolyotning maksimal tezligi 300 km/soatdan iborat. Mi-28N VK25-0002 turbo dvigatellari bilan jihozlangan. Quvvati uchish holatida 2200 ot kuchiga teng. Bundan tashqari, vertolyot 30 mm pushka, boshqaruvchili va boshqaruvchisiz raketalar bilan ta'minlangan. AH-64D Apache Longbow. Qarshingizda bugungi kundagi dunyoning eng kuchli vertolyotlaridan biri turibdi. U 1980-yillarning o'rtasidan boshlab Amerikaning asosiy hujum vertolyoti sanaladi. O'tgan 100 yillikning 70-yillarida Amerika armiyasi qo'mondonligi havodan qo'llab-quvvatlovchi mashinalarga bir qator talablar qo'yadi. Yangi vertolyot har qanday havoda va kunning istalgan vaqtida dushman tanklariga hujum qila olishi kerak edi. Vertolyotning tana qismi yuqori chidamli materiallardan ishlangan. Kabinasi poliakralit bilan kuchaytirilgan. O'rindiqlari esa tandem shaklida joylashtirilgan. Apache'ning asosiy xususiyati shundaki, unda ANAP G78 radiolokatsion markaz joylashtirilgan. U 8 kilometrgacha bo'lgan uzoqlikni ko'ra oladi hamda 256 ta nishonni kuzata olishi mumkin. Shuningdek, ANAP G78 radiolokatsion stansiyalarini topa oladi. Raketa hujumlaridan ogohlantiradi. K-52 Alligator. Bu vertolyot K-50 vertolyotining katta akasi hisoblanadi va hujum vertolyotlari ichida shubhasiz yetakchidir. Uning noyob manevrligi hamda yong'in kuchi har qanday zamonaviy hujum vertolyotini ortda qoldiradi. Hattoki AH-64D Apache Longbow'ni ham. K-52 fantastik manevrligi bilan ajralib turadi. Bu uning vintlari hisobiga amalga oshiriladi. K-52 ni haqiqiy ovchi deyish mumkin. Masalan, K-52 nishon atrofida aylana oladi va bu vaqt davomida nishonga burni bilan qarab turadi. Xullas, u boshqa vertolyotlardan imkoniyat jihatidan ajralib turadi. K-52 noyob qurollar bilan jihozlangan. Masalan, Vihr tank raketalariga qarshi qurilma, 30 mm pushka, 1,5 km masofadan 60 graduslik burchak ostida 15 mm zirhlarni teshib o'tuvchi snaryadlar. Bularning barchasi hamda uning boshqa afzalliklari K-52 ni dunyodagi eng yaxshi vertolyot deyishga sabab bo'ladi. Va shu yerda bizning videoyimiz o'z nihoyasiga yetdi. Qaysi vertolyot sizga ko'proq yoqqanini izohlarda yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha.